Akmal Sorahmedov o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'yganda nima o'tdi xayolingizdan? Yangi kelgan murabbiy jamoani tashqarisidan eshitgandiru, ichida ichki muhitni bilmasdi. Bu triller bo'lganda. Ko'pchilik aytgan haqiqatdan ham oddiy qilib aytadigan bo'lsa, biron cho'nchaga qarab turib yashamaymanda. Yo'q-a, voy. Bolada ayb yo'q. Tabletkada uxlardim. Qattan his qildim. Men bundan azgina yugurib turib ko'rsa, tutun chiqib ketadi. Men shu savolni juda ham berish istagan edim, nasib qilgan ekan. Zikoni kelishini bilarmidingiz yo bu tez qabul qilingan qarormi? Portugaliyaning uchi bir yutgan. Bunaqasi futbolda bitta. Bitta epizod. Oyog'ini osmondan qo'rishim mumkindi. U totalizator o'ynagandan keyin albatta qanaqa dur komandaligi chiqindi. Hozir hammasining ko'tida mashinasi bor. Mashinani sovg'a qildim, to'g'rimi? 3-4 kundan keyin uyim taqildi shunday. Har bir oxir tan oldi, vaqtni orqaga qaytara olmaydi. Go'ri cho'nchagi yo'q deyman-da. Endi hisoblaydi bittasi taksist. Bittasi go'rku. Bittasi buxgalter. Bittasi ministr. Masalan, futbol ikkinchi planga qoladi-da. Hozir futbol oldin yetishardi. Menga yarim himoyachini ko'rsatgandir. Putinni ham gapirishadi. Ularga ham olsa nima, stilda gapirish. O'sha yerda yuribman. Tepaga chiqib ketmagan edim. Faqat yoshim katta bo'lyapti. Choshli oqarib yotdi. Vaqt o'tdi. Buni keturing.